Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tezkor ta'ziya. Bugungi kunimizda dinimizda katta xizmat qilib kelayotgan ustoz Abror Muxtor Ali domlaning farzandi vafot etganligi munosabat bilan chuqur ta'ziya bildirib qolamiz. Alloh taolo marhumni o'z rahmatiga olsin. Oila a'zolariga, xususan ustoz Abror Muxtor Aliga go'zal sabr tilab qolamiz. O'g'li haqida Abror Muxtor Ali shunday so'zlarni yozadi. Bundan 7 yil muqaddam kutilayotgan 6 oylik farzandimizni o'ziga olib bordik. Doktor ayol tekshiruvdan so'ng bolada rivojlanish yaxshi emas, oldiringlar dedi. Ustozlarimizdan Muhammad Ayibxon domlaga telefon qildim, maslahat so'radim. Boshqa doktorga yo'lladilar, olib bordik, u ham shunday dedi. Nima bo'lsa ham bu dunyoga keltiraveraman. Bola boqib qiynalsam men qiynalay. Ajru borki dedi ayolim. Keyin 3 oy o'tib Muhammad tug'ildi. Juda shirin edi, faqat bemor edi. 7 yil uyimizda xuddi farishtadek yashadi, hech kimni qiynagani yo'q. Balki hammamizning asal toyimiz edi. Bugun tongda bomdodda azon aytar pallada shu o'g'limiz Ibrohim alayhissalomning oldilariga ketdi. Inshaalloh bizlarni jannatda kutib oladi deydi Abror Muxtor Ali. Biz ham kanalimiz nomidan Abror Muxtor Ali oila a'zolariga sabr qanoat tilab qolamiz.